Mehmonimizni bo'lmasa ham chaqiramiz. Albatta, albatta. Demak, elimiz Ardog'dagi san'atkor, haqiqiy san'atkor. Bu insonlar nafaqat yoshlar, yosh katta insonlar ham 7dan 70 gacha eshitadigan san'atkor. Juda ham hurmat qilamiz. Estradamizning yorqin yulduzi, anchadan buri estrada osmonida porlab kelayotgan yulduz. Tohir Mahkamov. Xush ko'rdik studiyamizda issiqqina qip-qizil studiyamizga xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Tohir aka, marhamat. Assalomu alaykum. Uxlamadilaringmi? Yo'q, uxlaganmiz. Siz kelishingiz bilib tomoshabinlar ham uxlagan yo'q mana. Ha, hammaga salom. Hammaga salom. Kechki salom. Haliga tong go'zal, kunimiz go'zal. Ha, tunimiz go'zal. Bugun siz azizlar bilan birgalashib bugun o'ylaymizki, albatta shu odamlarni, shu azizlarni, shu xalqimizni duolarini olib qolamiz bugun. Birgalashib. Xudo xolasi. Xudo xolasi. Juda ham yaxshi bo'ladi. Sababi Tohir aka sizni ijodingizga boshqacha qarayman. Sababi har qanday yoshi ulug', hozir balkim yoshlarda aytmaymizmi, lekin yoshi ulug' insonlar yoshligida baribir sizni qo'shiqlaringizni kasetada u paytlar ruchka bilan orqaga singillatib eshagi qochaka eshagi lenta bo'lardi, unda lenta bo'lardi, aylanib turardi. Qaysi bilasizmi, uni kasetani tilchasi bo'lardi, tilintagi bir payt til tushib qolganda paxta qo'yilardi, bilasizmi? Dilbuzoq aka, siz tug'ilishingizdan 5-6 yil oldin shunaqa bo'lgan. Bu bilasiz, ancha oldin. Tarjima qilib turaman, tarjima. Yo'q, nimaga bilaman? Kaseta magnitofonlar bo'lardi, ko'p qay. Kirganmiz shu holda. Sotib qo'ymay yoshimizsam. Yoshlar. Tohir aka, avvalo sizni uxlamaysizmi? Dasturimizda ko'rib turganimizdan juda ham xursandmiz. Davonlar oshib studiyamizga tashrif buyurganingiz uchun juda ham xursandmiz. Vodiyda hammasi yaxshi akajon, biz ham endi hali nima edi? 5-6 kun bo'lib qoldi xolos, o'zicha ko'p bo'lgan yo'q. Perevalda nima deydi? Qamchiq dovonida qor yog'yapti degan gaplar bo'ldi. Bugun mana Tohir aka ustozimiz dovondan o'tib keldilar, qor bor tepada. Qor bor, yo'llar zo'r, lekin yo'llar zo'r. Qor endi o'sha yarashib turibdi oldin. Qor bor edi, qorni oldin loy bo'lar edi. Loy bo'lar. Keyin o'tib olish bo'lar edi. Eng zo'r tarafi yo'l o'rtasida yamalari bo'lardi. Yamalari bo'lardi. Xudoga shukr, chiroyli, perevol. Shu fursatdan foydalanib, agar ruxsat bersanglar, mana shu Qamchiq dovonida qishda, tumanda, qorda, yomg'irda nima yog'ishdan qat'i nazar o'tganimizda shu yerda nima deydi? Odamlarni yo'l, toza yo'lda, yaxshi yo'lda yurish uchun, o'z manzillariga eson-omon yetib olishlari uchun xizmat qilayotgan avtoyo'l xodimlariga minnatdorchilik. Favqulodda vaziyat xodimlari. Favqulodda vaziyat xodimlariga. Agar ko'rib turgan bo'lsa, agar ko'rib turgan bo'lsa, to'xtatib abiza tinglatishadi. Gap yo'q. Tohir aka zo'r odam ekansiz-da. Har haqiqatda, chunki shunaqa qor yoqqanda shu Qamchiq dovonidan o'tgan har qanaqaki odam shularga duo qilib rahmat aytib o'tadi-da, chunki kamdan kam perevol yopiladi-da, kamdan kam. Haligi ustozimiz Hojib aka aytgan, u tomdan bu tomga sakrayotgan mish o'rtada qatib qoladi deydi-yu. O'sha sovuqlar bo'ladi-da. O'sha sovuqda ham kamaz ustida qum tashlaydi-da ular, tushunyapsizmi? O'sha sovuqda. Oldin oq yo'l bo'lar edi-yu, lekin qora asfalt bo'lmasdi-da. Ha, to'g'ri, to'g'ri. Hozir oq yo'l, qora asfalt. Ha, to'g'ri aka. Bilasizmi nima? Ana sizni bir ko'rgan, har ko'rganimda ana qo'shig'ingiz esimga tushib ketadi-da. Bosib ketsin nilufar o'rdagi yo'q ko'lim. Ya tinchlikmi? Endi nilufar degan ha? Men nima hayotim? Har bir san'atkor kelsa, qaysidir ismga ashula aytganmiz, shu ashulani so'raveradi. Siz butun o'tmishingizdagilarni eslab yuraman deb va'da berganmisiz? Shu savolga javob bering endi, Dushod aka. Oxiridan boshlab. Yo'q. Men seni hech qachon unutmayman. Yo'q, bu qo'shig'ingiz yaxshi qo'shiq o'zi. Rahmat Otabek, shunchalik dil izhorlaringiz va kamtarona fikrlaringizni albatta inobatga olib qolamiz biz. Joyi kezi kelganda va buni qaytaramiz. Albatta javob qaytarishingiz. Yo'q. Shu qo'shig'ingiz juda menimcha ko'pchilik yaxshi ko'radi. Dilshodbek o'zi o'sha aslida mana o'sha hali bir maqtansam bo'lar edi. Yo'q, yo'q, bemalol aka. Mana o'sha yaxshi ko'rib eshitadigan tinglovchilarimdan, o'sha eshituvchilarimdan bittasida haqiqiy nima vafodor deydi. Shunga doim yo'qlaydi mani. Mana shu yetimligimni bildirmaydi.
yo'qlaydi. Aka yetim tushunadi. Ya ya Tohir aka endi men hazillashib gapirdim. Haqiqatan men ham sizni Asadning muxlislaringizdan bilaman. Nahotki. Masxaraboz qo'shiqlari yod bo'lib ketgan, lekin o'zgani sevsan sevgan, men ham senga zormasman degan taronam. O'zgani sevsang sevgin. Men ham senga zormasman. Juda chiroyli tarona ekan ha shu qo'shiq. Mash qo'shiqni bugun eshitdingiz. Merishtimi? Kelyapman. Kela qoldim. Chorlasang ham bormasman. Oy! Mana. Mana shunaqa ashul. Shunaqa ashullardan boshlasak juda zo'r bo'ladi. Ha, shuni aytamiz Tohir aka. Farq yo'q. O'sha haliga shu qo'shiqlarni o'sha mantig'i shu qo'shiqlarda bunday tag yechimi o'sha baribir o'sha oqurdekka borib taqalib qolaveradida o'sha oqurdekka borib taqalib qoladi. Javob bo'lsinmi? Yo'q, baribir men yutdim. Unaqa demaydi Tohir aka. Yo'q, lekin bu qo'shiqni albatta bugun tinglaymiz, xudo xolisa. Demak, marhamat estradamizni yorqin yulduzi ustoz san'atkor Tohirbek Mahkamovdan ajoyib tarona bilan uxlamaysizmi dasturini davom ettiramiz o'rtoqlar. Marhamat. Qani ketdik. Endi menga baribir Eh. Marhamat Tohir. Salzuk. Kalonka. Olmadım bo'ynidan qanday tortib olaman endi birov qo'ynidan oydin ko'ldan oq qurdak olmadım bo'ynidan qanday tortib olaman endi birov qo'ynidan ilinmadim bu kulga menda tuzoq qo'ygandim zolim sayyor bo'lsam ham oq qurdakni suygandim zolim sayyor bo'lsam ham oq qurdakni suygandim sohillardan so'rasam jilmayadi suv yuzi yer yuzida bittadir shu ulkaning shu qizi yer yuzida bittadir shu ulkaning shu qizi ketsin nilufar urdagi yo'q ko'limni bosib ketsin nilufar urdagi yo'q ko'limni
Elimiz, elimiz Ardog'dagi san'atkor Tohirbek Mahkamov. Haqiqatan ham qalay, maqul musiqa qo'shib. Juda ham maqul. Endi bo'ldi, bariga silta yurman. Nilufar, chacha maza qildingizmi? Nilufar urdagi yo'q. Nilufar ismli qizlarimiz bugun juda ham xursand bo'lishdi. Sevgin. O'zgani sevsang sevgin. Men ham senga zor emasman. Kel yonimga, kela qol deb chorlasang ham bormasman. Tohir Mahkamov. Yonida Dilpiz. Thank you.
ham senin uchun to'kmayapman endi bas yosh bo'lsa ham senin uchun to'kmayapman bo'ldi bas o'zgani sevsang sevgin men ham senga zormasman o'zgani sevsang sevgin men ham senga zormasman men ham senga zormasman men ham senga zormasman Men ham, men ham senga zor emasman. Ha. Ustoz san'atkor estradamiz yorqin yulduzi Tohirbek Mahkamov. O'zi ham zo'r qo'shiq ekan. O'zi yaxshi qo'shiqda bu men o'zi yaxshi ko'raman qo'shiq. O'zgani sevsang sevgin. Lekin sevasanmi? Bor sevgin degan qo'shiq. Men ham senga zor emasman. Sizning gapingizni olganim. Yo'q, mayli, mayli, o'zi o'rganib qoldim. Ha. Bu qo'shiqni hozir o'tirib juda ko'p chillik yuragidan kuyganlar. Mazak bir işte. Otabek. Orada orada hatın ya karab koy bir işte geller ham oldu. Bunu da kırıp mingi karab yaptı ki ama. Özgene ya da kenemiz alak kes kurun ki bu bunlar iyi mendip. Endi patçam zilti bası ki ama zelim. Özgene sevsen. Sevgin. Karab koş ne bak ya. Kaçın kes yap. Çok da fada zilti mi? Fada zilti. Ne karab yalan. Yukarı kelim. Aki abi zaten izleri ya bir qilam deb divanda yotib ko'radi. O'zgani qotib ko'rib qolsa, yerdagi chiroyli. Ya o'tiringlar, mast bo'lgan qo'shiqlar to'g'ri-ku. Rahmat. Marhamat. Bugun tug'ilgan kunni nishonlayotganlar juda ko'pchilik ekan, mayli bitta o'qib yuboraman. Bugun Bahrom Boltayev aktyor tug'ilgan kuni. Oh, tabriklaymiz Bahromjon, umringiz uzoq bo'lsin. 140 kun ota-onangizning muqim teatr aktyori. Ko'rsatsangiz, juda ham yaxshi inson, yaxshi aktyor. Tabriklayman Bahrom va Quyonchini jiyanini tug'ilgan kuni ekan, opachalarining qizini. Ular iltimos qildi Jahongirjonni radnoy jiyanlari, ismlari Afsona xonning qizimizni tug'ilgan kunlari ekan. Demak, yurtimizda barcha nishonlar, barcha tug'ilgan kunni nishonlayotgan yoki qanaqadir sabab bilan baxtli kunlarini nishonlayotgan yurtdoshlarimizni, Zo'r TV kanali muxlislarini barcha-barchalarini tabriklab qolamiz. Bugun endi iloji boricha yaxshi-yaxshi gaplardan gaplashib, albatta, ko'proq-ko'proq yaxshi-yaxshi qo'shiqlar, albatta kerak tarona. Albatta, Tohir aka. Tohir aka, to'g'risini aytadigan bo'lsam, qo'shiqlaringiz orasida nima deydi? Sevgidan kuygan bir bo'ydoq yigitlarda dardi ko'pda, juda ko'p, ko'pida. Aniq yo tegib ketgan, ana hali qo'shni qiz degan qo'shig'ingizni ham yaxshi ko'rib eshitdim. Qo'shni qizning kipriklari nam, to'yxonada qizlar kulgusi. Bor edi-ku qo'shni qizning ham shu hovliga kelin bo'lgusi degan qo'shig'ingizni ham masalan qaraydigan bo'lsak, ancha-muncha qo'shnisini yaxshi ko'rib qolgan o'zimiz jaydar yigitlar dardi bor-da. Yurtdoshlarimiz. Men armiyaga borib kelsam yuborishdi Nargizani degan insonlari. Qo'shnilarni sevgimiz boshqacha bo'ladi, chunki qiz ham suvga chiqadi yoki ko'cha supurishga chiqadi, bola ham WhatsAppni yetalab nimagadir chiqadi, bunday qarashlar bo'ladi. Bilasam, qarashlar soniya qarashlar, juda kam qarashlarda ma'noli. Dilshod aka, men bu gapim bilan nima demoqchi edim? Aytmoqchimanki, hozirgi paytda shunaqa sodda qo'ni qo'shni bilan bo'ladigan mana shunaqa muhabbat bo'ladi-ya, haqiqiy muhabbat to'g'risida qo'shiqlar chiqmay qo'ydi. Odamlar qo'shnisini sevmay qo'yganidanmi yo bu boshqa sababi bormi? O'ktama kelasiga ketib qoldi shoirim. Chunki hali oldin qo'shiqlar bo'lardi-yu, mahallangni kezaman, to'yingni ham buzaman. O'zi aslida o'sha hozir qo'shni, o'sha qo'shni oldidagi xijolat degan narsalar yo'q-da. Hozir qo'shni yurmaqa deydi hozir. Oldin qo'shnini hatto o'zi tashqaridagilarni, uzoqdagilarni qo'ying, o'sha qo'shniga qarasham bir andisha bu. Demak, hozir yaqinlashib ketilgan aka uka shu. Endi andisha faqat ayollarda bo'lmaganda. Erkaklarda ham o'sha nomus bo'lgan, o'sha andisha bo'lgan, ozgina o'sha uyat bo'lgan, sal noqulay haligi. Noqulay. Haligi o'sha noqulaylikdan chiqish uchun kinoga olib kirilardi-yu. Kinoga yuring. Ibo hayot ko'proq. Kinoga yuring deyishdi o'zim muammo edi endi bu.
İndiz kinolarda böyle yatmak görerdik. Geliyle baba sen şuna kadar mağazada gelmeyeceğimiz bana dışarıda gitsem. Talebeli payeti yaş görgen kızız bana kinoya çıkıyorsunuz doğru. Albatta çıkıyorsunuz. Kaç kinoya çıkıyorsunuz? Jimmy'ye çıkıyorsunuz. Ne demek ya? Jimmy. Taradan. Ne demek kulatsa? Siz o Jimmy 3 saatlik için Jimmy'in telle gelmişsiniz? Ya korkunç ki gelmiş. Korkunç ki gelmiş Jimmy. Şimdi Jimmy. Ya asasen. Sokat 3 saatlik için telleme gelmişsiniz. Ya biz Jimmy'in. Ya mesela biz yaşlıkımızda tokara ki oradan letni kulüple bölerdik. Yazık kulüple bölerdik. Siz gerçekten bilmeseniz gereksiniz. Siz de oradan letni kire tatırla koruna gelsin. Çünkü biz daraklarının üstüne çıkıp Tomaşa kırardık da ana korol toşmuna uruyulardı. Ay teyem bir son tolamasından fayda vermeyelim. Ha, pasa yani fayda. Pul anmama geldi. Ha, pul yoktu da. Şimdi tenge pullar şimdi. Lekin şu daraklarına çıkıp korulardı. Hakikaten korulardı. Yok, kaçtı bunlar. Hamma tergerlik koyar. Keçkolun yetti de kino bulardıysa kulüpte tayargarlık kurup 5'ten kim yok olacağım saçını tarardım. Çünkü yaş görgen kızını uşitti kurardı da ki o telefonda hazı benim ola alo kıyıkta sen değillerdi. Lekin upayt otaş sevgi muhabbat tuygu cüdeyem kassa bulardı yok kassa. Ha kassa. Kassa. Alege. Kino tiyatrıda kassa bir et alış. Hazır yapılaştı pülü yok ha. Bağırıp boyumuzu pas kılı kassaga. Hotel yosh bolalar, yetki bilet olish kerak u. Yosh bolalarda biletini olish kerak u. Deb pas bo'lardi u kassir bilardi. Turing. Yetki deb, yetkisi bilardi. Turing. Bo'ldi, kerak bo'l. Endi oldi mana shunaqa yaxshi kinolarga o'chirib bo'lgan, boshqa bo'lgan. Hozir telefon chiqib ham bilmayman, balki kinoteatrlar sal nima qilib qo'ydim. Hozir odamlar Kaniza bilan Luizani yangi videosiga shunaqa o'chirib turibdi. Hozir kinoga emas. Ya bo'ladi, zo'r kino chiqsa baribir albatta. Yaxshi kino kerak baribir. Yaxshi kino. Ertaklarga ishongan bizda yangilam. Aha. Muhimi? Muhim. Ertaklarga ishongan. Ertakka deysizmi? Ertaklarga, ertakka ishongan. Konkretmi? Voy, o'sha ertak bilan haligacha ishonasiz, siz doğru mu? Ya mo'jizaga deylar bu, mo'jiza. Endi mo'jizaga bu ishonish. Yoshlikdagi, ertakdagi mo'jizalar bo'ladi. Hozirgi ertaklar bilan endi hozirgi ertaklarga ishonsangiz kuyasiz-ku. Oldingi ertaklarga ishonsa bo'lardi-da. Kutardi, sabr qilardingiz-da. Bilasiz. Endi oldingi ertaklarda ota-onalarimiz aytardi, hozirgi ertaklarda endi boshqalar aytadi. Lekin bori, shunaqa deysiz-ku, hamma doğurdu özgürlük yaşlı böyle. Albatta. Özümüzü doğurdu istedik ki. Hazır yaşlar, hazır ki doğurdu istedik. Az dilbize hallere mesela bir 10 yıldaki yaplaşıp oturuşatı. Vay biz payta TikTok'lar böyle. Vay vay Instagram'larda etme ismi. Menekaları koyunardı. Vay Instagram'da yapırmı. Instagram'da blog çıkmakın ilk piyesini de mağazı bir tane. Vay vay uça. Karantinde istedim. Bir çıkıyken soğukçuların bile sanmı Telegram'ın yolu için teşekkür etken. Uça. Karantinde istemezsem istemeyim ama lakin Instagram'da blogla gelmeyi isteyim onu bunu düşünüyorsam. Niye var ilerin ki? Kudak kola düşün hakkı bayti biraz. Ha bırakma. Yok bilasın. Buna kadar yapılar gitti bari vermeyin. Sebebi bilasın. Adam kanaka yaşayış gerek hayatta. Men uzumunu sevemen. Menge uzum yokadı. Şimdi menge barıbır. Kim kanaka bakadı? Ben bu aşılarına upayette milyon camasıydık. Hazırlar milyon caması bari biz ettiğimiz. Bir o'zgartirib chiqqanman so'zlarimni. Men Barsani sevaman, menga Messi yoqadi. Endi menga baribir Real qanday qoqadi. Yaxshi. Shunaqa shu qo'shiqni yaxshi ko'ramiz, to'g'ri. Agar iloji bo'ladigan bo'lsa, dasturimiz hozir aynan mana shu qo'shiq bilan dasturimiz davomida tinglab eshitamiz. Hamma joyda. Marhamat, gap taronasi bilan bugungi uxlamaysizmi dasturimiz davom etadi. Gapga qo'shamiz. Yutsam girdeyim atap, her bir kadamım yine nasıl?
qilsam ziqna qasis deb birdan yana o'z xolimga qo'ymaysan ega Gabriel. Men o'zimni sevaman, menga o'zim yoqadi. Endi menga baribir, kim qanaqa boqadi. Tunim kalta va lekin yo'qdan ko'ra shukr bor. Bu dunyoda hech odam emas mendek baxtiyor. Men o'zimni sevaman. O'zim yoqadi endi menga baribir kim qanaqa boqadi tunim katta va lekin yo'qdan ko'ra shukr bor bu dunyoda hech odam emas mendek baxtiyor gap eshitsam jilmayib kaltak yesam kulaman chap yuzimga urissa o'n gun tutib turaman gap eshitsam jilmayib kaltak yesam kulaman chap yuzimga urissa o'n gun tutib Yürek degen kabirge, armanını kümgenmen Ve üstüde balamge, oyun çöp bergenmen Yürek degen kabirge, armanını kümgenmen Ve üstüde balamge, oyun çöp bergenmen Men zo'rman, tashvishim yo'q, kamim yo'q, g'animlarim yo'q, lekin men ulardan qarz emas, hech qaysisi jonimni tikishimga arzimas. Har tong qarab oynaga, deyman mening g'amim yo'q, men sog'lomman, men zo'rman, tashvishim yo'q, kamim yo'q, g'animlarim yo'q, lekin men ulardan qarz emas, hech qaysisi jonimni tikishimga arzimas. Xomush bo'lar ba'zilar Sochin oqim sanashib, menga esa turibdi, ajinlar ham yarashib, xomush bo'lar ba'zilar, sochin oqim sanashib, menga esa turibdi, ajinlar ham yarashib, tikan tikan gul guldi, har narsa o'z xonicha, azizlarim dunyoni qabul qiling boricha, tikan tikan gul guldi, har narsa o'z xonicha, azizlarim dunyoni qabul qiling Oson yashay desangiz maslahatim olib oling o'zingizni ozgina jinnilikka solib oling yashashga emas bizni imtihonga tashlab tur Kuşa, kuşa.
havasız divanayım meşrebdi Asan yaşaydı sengiz maslahatın olvalin Uzingizni az yine jinnilikke salvalin Yaşaş gelgemez bizni sınavlarga taşlebdi Firin uşa kovusuz divanayım meşrebdi Kuylayimli surasa tonunu ham bilemen Tikenlerinin içiden gülaleler dilemen Kuylayimli surasa tonunu ham bilemen Tikenlerinin içiden gülaleler dilemen Ram sözüden uzumge şadlik sözün yasaymen Min şunaka uzumunu kursan kılıp yaşaymen Ram sözüden uzumge şadlik sözün yasaymen Min şunaka uzumunu kursan kılıp yaşaymen Bunaki koşuldan ki adam oturduğunuz kim yaptı dağdaki? Çerçemeniz mi? Zor. Zor mu? Mayakar dağım eder gidince. Şuna çıkıp durun karayın. Harikatta zorda koşuldan karayın. Menge ise durup da korunlar kam yaraşır. Karayın. Adamın özü motivasyon verirdi koşu. Her türlü ertelap durup oynaya karayıp ayetiş gerek. Men özümünü sevemen, menge özüm yakadı. Şimdi menge barabar kim kanaka bakadı? Kettim işke deyip geçiş gereği bu oldu işlerdi. Adam özü yırtılan matematiksizlik koşuklarınızın namını tepeske birinci matematik ediyor iş gereği. Matematik edip koyuş gereği özü aslında. Bilasın yani bir koşuk vardı. Aha. Baya hamamız içtik. Şu koşukunu icra etseniz. Cide bir yaşı bulardılar. Demek hazır etmez ki ketmek ettiği de şok taranlarda. Elbette. Assalomu alaykum hurmatli g'ibatchilar xormeyla degan qo'shiq bilan boshlasak mayli aka bo'lsa. Zo'r bo'ladi uchun xon. Bir xil yubay. Xatirjam o'tiradi. Bechola tortilaveradi. Bilmagan holatda. Darro boshladi. Hozir g'ibat oldin hali g'ibatda ayollarga qiyos qilinardi-da. Ayollar g'ibat qiladi derdi. Lekin hozircha erkaklar biz ancha oldinda. Menimcha ayollarimiz shimimiz olganiga o'rniga bergan bo'lsa kerak. Shunaqa bo'ldi sizga. Ey qo'y. O g'ibatni yomoni o uzoqroqqa borib olib, uzoqlarga borib olib, o'sha yurtga ham tosh otaveradi. Hammaga tosh otaveradi. Yurtga ham farqi yo'qda, lekin o'zi qochib yuradi. Bir g'ibat mamdaqa bo'ladi, tamamdaqa. Aha, shuni ko'rsatib bering. Qochib otish, qanday qochib? G'ibat mamdaqa bo'ladi. Uzoqdan turib oldi. Ben bunlar işemeyaptı dedim seni. Rastladım. Başka gıybat kılardı. Hut şimdi, hut şimdi. Şurada gıybatçılar ya harmeyler diyen koşuğumuz var. Salam aydaylik. Uzbekistan halk şairi İlham. Uzbekistan halk şairi hakemiz İkbal Mirza şu İlham külüp. Şu bana sallarga bir kursatı koyamam diye yazgeller de. Size bir kursatı koyayım mı? Bir kursatı koyayım mı bana bazı? Size bakan kursatı istirme. Bering valaykin yaqiniga bormanglar Assalomu alaykum g'ibatchilar qolmanglar Salom bering valaykin yaqiniga bormanglar Assalomu alaykum g'ibatchilar qolmanglar Borsiz biz ehtiyot kamroq bo'lar gunohlar Ulum kichik chaynagan rohatlanib yayragan til bilan tush aylagan g'ibatchilar hormanglar Ulum kichik chaynagan rohatlanib yayragan til bilan tush aylagan g'ibatchilar hormanglar Hormanglar
Kuchlar qormanglar Hammangizga ming rahmat Yomon o'yga bormanglar G'ibatchilar qormanglar G'ibatchilar qormanglar Hammangizga ming rahmat Yomon o'yga bormanglar Basar edim Kaptarak bir asbakya Tülüden basar edim Menge olsa barını Kırma bir basar edim Kaptarak bir asbakya Tülüden basar edim Özümge taşmış Taqit kılar daima Küm vermez türmüş diş Men özümge muamma Özüm özümge taşmış Taqit kılar daima Küm vermez türmüş diş Lekin mayli yaqin bormanglar Assalomu alaykum g'ibatchilar xormanglar Zamon ko'tarmas lekin mayli yaqin bormanglar Assalomu alaykum g'ibatchilar xormanglar Birovning cho'ntagida pul sanagan o'shalar Sarbonlardan aqlli yo'l tanlagan o'shalar Kimda diyonat o'shalardan so'ranglar qachon kelar qiyomat o'shalardan so'ranglar gap yo'q juda mazza bo'ldi juda ham juda ajoyib qaron ekan juda ham ko'pchilik nima deydi odamlarni haqiqiy o'zbek xalqini bir Shoir akamiz, Iqbol akamiz dardini yozgan ekan mana. Rahmat. Haqiqat. To'xtang, Dilbuzoxon gapirsin. Kichkina kelinimiz gapirsin. Dilbuzoxon gapirsin. Haqiqatni kuylabsiz. Juda ham mazza qildim. Endi bildingizmi? Hozir bildingizmi shuni? Ha, hozir bildim. Rahmat Dilbuzoxon. Yoqdimi sizga haqiqat? Juda ham. Haqiqat shunaqa achchiq bo'ladi. Haqiqat shunaqa. Tikboqamiz, nima qilamiz boshqa, to'g'rimi? Haqiqatga tik boqish kerak. Hech qanday xotalar, statistika qarab turinglar. To'g'ri gapiramiz. Davom etaylik. Ya kechirasiz, bitta. Bizi Zo'r TV kanalını bir ashaddiy muxlisi bor, Andijondan Bobirjon. Hozir oilaviy o'tirib, tomosha qilib o'tirib bizni eshitib. Umrlaringiz uzoq bo'lsin. Tohir aka sizni juda ham muxlisiz. Sizga ham salom yo'llash. Zo'r TV kanali orqali barcha tinglovchilarga 0202 Bobirjondan salom deydi. Qarang, qarang 0202 sem aytib qo'ying. Hozir demak qaysi qo'shiq bilan davom ettiramiz? Yo, biz gaplashamiz. Yo, yo, yo. Hoji, nima, siz nima desiz shu? Bir pide çay içkendey bu meyligimi? Bolma baba bir pide çay içkendey. Bolma şimdi bir zaman iskala kok çaylarımızdan merhamet. Aga ne vardı vaktiniz bu sab? Azgın çaydan. Var var özüm koyayım. Avara bu. Siz avara bu. Ben sırf bugün nefes alıp nefes çıkarıp kulüp otursayız. Avara bu. Rahmat rahmat. Bu hizmet de biz bana. Shunaqa hurmat qilasizlar, rahmat. Yaxshi, ishonchingiz sizni yaxshi ko'raman. Rahmat. Rahmat. Rahmat bizga. Umr izo bo'lsin. Biz sizni yaxshi ko'ramiz. Rahmat. Turib bizga choy qo'ying, o'zing quyib, o'zing ichasan. Bor. Choydan. Bizda choy bor. Ha, bo'ldi, bo'l, tushunasiz. Dilbizaxon, ozgina kuting, hozir choy ham tayyor bo'lib qoladi. Bor choyimiz. Prosta sal. Yo, hozir quruq choy olib kelgan Hindistonga ketdi, bir pasta keladi. Sovuqroq, kamil ertalab. Ha, mayli, mayli. Ertalab damlanganini biri bilmadi. Yo, yo, biri. Tohir aka, siz bizni qanday o'rganib qo'ygan? Sotmayman, sotmayman. Sotish yo'q. Issiq choy ichgan deb o'tirishimiz kerak. Montajyorlarimiz endi bor. Mana shu yerda tutunchalar chiqarib qo'yinglar operatorlar mana. Choy bor, lekin bor choy, bor. Ana ora-orada bor. Qo'lingiz isitganday bo'ldi. Pastga qo'yib, unday qilib. Endi bundoq qarasangiz, Zo'r TV pavilyoni to'g'riga yozda kelsangiz ham, salqingina qishda kelsangiz ham, issiqqina katta bo'lishiga qaramasdan
bu pavilon fakat odamlar uchun ishlaydigan pavilonda shuni yaxshi. Biz ki boshlovchilar pavilon uchun ishlamaymiz. Hamma narsa bir xil pavilonlar bor, faqat odamlar ishlaydigan pavilon bor. Lekin bu pavilon odamlar uchun ishlaydigan. Baraka topsin. Azaygan kampir o'zini dardini aytib yig'laydigan gap bor. Shu masxaraboz degan qo'shig'ingiz bor, shuni eshitsak bo'ladimi? Lekin haqiqatan bu qo'shiq juda ham ma'noli, juda ham ma'noga ega bir nima deydi? Qo'xna qo'shiqlardan. Bir ajoyib qo'shiq. Men kim oddiy bir masxaraboz, kulduraman juda ham soz. Kulmang do'stlarim, siz bir nafas, men ham odam, masxaraboz emas. Tohirbek Mahkeme!
olsun külgenden. Osmanlı ay yiğitli ak yarışan. Tiyatları yıldın satsın ilgenden. Yiğit olsun kırsa kavra yarışan. Kız civanın aklını alsın külgenden. Mınarlıklar, dinamızlar, kasablar. Aş yedir, soy yürücün hesablar. Nar olsun günden eski azablar. Baş ekmesin namatında külgenden. Mınarlıklar, dinamızlar, kasablar. Aş yedir. Hurmatli aziz dostlar. Bugün qo'limizga kelgancha. Har doim gidek, nima deydi? Va nihoyat yana ko'rishguncha deb qoladigan paytlar yaqinlashib qolyapti. Aziz dostlar, yuzingizda kulgi tabassum hech qachon arimasin. Xonadoningizga faiz baraka tilab qolamiz. Yurtimizdan hech qachon tinchlik arimasin deb niyat qilamiz. Yana uxlamaysizmi dasturlarda? Ko'rishguncha deb qolamiz. Tohir aka, sizga ming rahmat deymiz. Bugun sizni muxlislaringizni ko'rib juda ham xursand bo'lishdi. Chunki ko'p SMS'lar juda ham ko'p keldi. Juda xursandmiz Tohir aka, bizni taklifimizni rad qilmasdan inobatga olib kelganingiz uchun. Zo'r TV kanali muxlislariga alohida minnatdorchilik bildiramiz. Demak, har kuni uxlamaysizmi dasturini ko'ring. Zo'r qo'shiqlar, zo'r ko'k choy guruhi, ko'k choy alohida rahmat. Baravanchi Timur choyni yaxshi ko'ramiz. Razgovor net. Kim bugun bizga Gitetning qo'shig'iga rahmat. Gitet bugun bizni operatorimiz. Bosh operatorimiz Jamshid akamiz tug'ilgan kunlari bir necha daqiqalardan keyin tug'ilgan kunlari. Jamshid aka, umringiz uzoq bo'lsin. Tabriklaymiz. Qarilar, umringiz oxirgacha sog'. Jamshid aka ham uyda sher kutadi, sher kutadi uyda. 10 ta ham 12 ta uyda bo'ling degan ekanlar. Endi to'g'ri uyda ketganmikanlar? Shuni bilish kerak-da, ketganmikan? Bo'ldi, bo'lganmi? Agar uyda bo'lmasalar, demak, ishdalar. Bolalar biz ishdalar. Agar kene uyda bo'lmasa Jamshid aka, bilingki, ishdalar, lekin ishda yo'qlar, bilmayman. Demak, tabriklaymiz. Umringizga bo'lsin, arzimagan bo'lsa ham sovg'amizni kelib studiyadan ikkita bilin sinmasin. Olib ketasiz degan. Xayrli do'stlar, ko'rishguncha qolamiz. Sog' bo'linglar. Yaxshi bo'linglar. Xayrli tun.